Assalomu alaykum, qadrli muxlislar, savollaringiz yaxshimi sizlar bilan O'zblog YouTube kanal va men Kamina Quvonchbek. Bugun sizlarning e'tiboringizga Xonobod tepada joylashgan 3,5 sotikdan iborat 2 qavatli inshootli uyni xonadonni ko'rsatamiz. Mana shu hovli bugun sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan hovlimiz bo'ladi. Demak, xonadonning hovlisidamiz. Ko'rib turganingizdek, to'g'rida 2 qavatli inshoot, oldida bog' maydoni bor. Mana shu joyda naves qilishimiz mumkin va orqada o'choq qilib qo'yishingiz imkoniyati ham mavjud bo'ladi. O'ng qo'limizdagi inshoot bu qo'shning inshooti bo'lib, derazalari tushganiga hayron bo'lmaysiz. Bu yerda demak, qo'shni deraza tomonda e'tibor bermaysiz. Mana bu joydan oq ip tortib qo'yilgan. Bu joyda uy egalari sotib oladigan bo'lsangiz, devor tortib berishadi, baland qilib devor tortib berishadi. Qo'shni xonadonning derazasi bu xonadonga qaramagan bo'ladi. Juda ham chiroyli holatida bo'ladi. Bu yerda juda ham chiroyli qilib ekinlar ekib qo'yilgan ekan. Va mana bu joyning o'zida 3 ta avtomobilni sig'dirishimiz mumkin va bu yerda chiroyli qilib naves qilib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Xonadonning orqa tarafi bo'ladi. Hozir bu taraflarini ham ko'rsatamiz. Mana shunaqangi orqa tarafi. Demak, xonadon pishig'ish bilan ko'tarilgan, qurilgan, juda ham mustahkam qilingan, faqat orqa taraflarida xomg'ishdan foydalanilgan, faqat mana shu joyda quyilgan xomg'ishdan orqa taraf foydalanilgan. Oldi taraflari umuman tashqi devorlarida pishig'ishdan foydalanilgan ekan. Demak, xonadonda suv, svet, gaz mavjud bo'lib, hali kanalizatsiya yetib kelmagan, lekin bemalol 10 yilga yetadigan bir yerda quvurlar qazib qo'yilgan ekan, alohida-alohida qilib qo'yilgan ekan. Hozir xonadonning ichkarisiga kiramiz, tashqi fasadlarga e'tibor bering, derazalar bu yerda plastik romlar o'rnatilgan va mana shu eshik orqali xonadonning ichkarisiga kirishimiz mumkin. Xonadon 3,5 sotikdan iborat bo'lib, 2 qavatli inshooti mavjud, 6 xonaga mo'ljallab qo'yilgan, undan tashqari bitta kladovka podvoli ham bor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mana xonadonning ichkarisiga kirdik. Demak, xonadonning ichkarisiga kirganimizda bu hozir koridor qismi bo'ladi. O'ng qo'limizda mehmonxona, to'g'rimizda bu yerda o'ng qo'limizda tualet, vanna bo'ladigan bo'lsa, to'g'rimizda chap qo'limizda bu bitta yotoqxona va mana bu chap qo'limizda esa oshxona joylashgan. Atroflari ko'rib turganingizdek chiroyli qilib aboy qilib qo'yilgan. Patologlari ham juda ham chiroyli formalar berilgan, faqat tochishni svetiliklar va qandil o'rnatsangiz bo'lgani. Pollarga to'xtaladigan bo'lsak, cho'pli pol sistemasi yo'q ekan, lekin xonadon issiq bo'lar ekan. Har bir mana shu daje koridorlarga ham radiatorlar o'rnatib qo'yilgan. Bu yerda titan mavjud. Polga to'xtaladigan bo'lsak, taxtadan pol yasalgan ekan. To'g'rida bizda titan o'rnatilgan joy ham mavjud. Demak, hozir biz o'ng qo'ldagi mehmonxonadan boshlaylik ko'rsatishni. Mana bu mehmonxona qismi bo'ladi. Atroflari aboy qilib qo'yilgan, juda ham chiroyli qilib. Demak, mebellarga to'xtaladigan bo'lsak, mebellar olib chiqib ketiladi, faqat xonadonning o'zi sotiladi. Derazaning ostida bu yerda radiator o'rnatilgan va mana shunaqangi patolog qismi mavjud. Tochishni svetiliklar o'rnatishingiz uchun simlar chiqarib qo'yilgan, faqat qandil va tochishni svetiliklar o'rnatsangiz bo'lgani, hovliga qaragan derazalar mavjud. Demak, xonadonning ichkarisidagi eshiklarga to'xtaladigan bo'lsak, mana shunaqangi taxta eshiklar o'rnatilgan. Bularni ham manimcha nimalarini, oynalarini o'rnatsangiz bo'lgani. Juda ham chiroyli, manimcha adashmayotgan bo'lsam, 4 metrga 6 metrni tashkil qiladigan mehmonxona qismi edi. Demak, mehmonxonadan chiqdik, endi esa oshxona qismini ham ko'rsatamiz. Oshxona qismining mana bu tashqi tarafi, ya'ni koridorga qarab turgan tarafi mana shunaqangi alyumindan qilingan, profildan qilingan, o'rtasida oynalari bor. Mana ikki tabaqali ochiladigan qilib qo'yilgan. Bu yerda ham mana aboylar qilingan, kuxna mebellari o'rnatilgan. Kuxna texnikalaridan qoladimi? Kuxna texnikalari, mebellari xullas qolar ekan. Patolog qismi bu yerda plastikdan qilingan, bu yerga ham qandil o'rnatishimiz mumkin. Bu yerda televizor o'rnatib qo'yilgan ekan, televizor olib chiqib ketiladi, bu xolodilnik ham olib chiqib ketiladi. Hovliga qaragan bu yerda derazalar mavjud, atroflari aboy qilib qo'yilgan, tarket mahsulotidan pol yasab qo'yilgan ekan. Demak, metrlarga to'xtaladigan bo'lsak, agar adashmayotgan bo'lsam, 4 metrga 4 metr yoki 3,5 metrga 4 metrni tashkil qiladi. Bu sal uchburchakroq shaklda qilingan ekan. Mana shunaqangi. Demak, mana bu joyda hozir suvning ishlashini ham ko'rsatmoqdamiz. Mana shunaqangi napor yaxshi ko'rib turganingizdek, oldida gaz plita o'rnatilgan, bu gaz plita ham qoldiriladi. Mana bu seralli mashinaga to'xtaladigan bo'lsa, olib chiqib ketiladimi? Bu olib chiqib ketilar ekan. Fartuk qismi bu yerda kafeldan qilib qo'yilgan va mana bu kuxna mebellari qoldirilar ekan. Endi esa koridor bo'ylab davom etadigan bo'lsa, keyingi xonalarni ko'rsatishni davom etamiz. O'rtada mana shunaqangi zinapoya o'rnatilgan, ikkinchi qavatga ko'tarilishimiz mumkin. Chap qo'limizda bu yerda bitta yotoqxona mavjud, mana shunaqangi yotoqxona mavjud. Demak, mana shunaqangi yotoqxona mavjud. Ko'rib turganingizdek, atroflari aboy qilib qo'yilgan, juda ham chiroyli
bu yerda patologlar yasab qo'yilgan, toshli svetilliklar va qandil o'rnatishingiz uchun rozetka vhodlari, ya'ni o'sha simlar chiqarib qo'yilgan ekan. Demak, xonadonning, ya'ni ko'chaga qaragan bu yerda derazalari ham mavjud ekan. Hammasi ochilar ekan, plastik romlardan o'rnatilgan, atroflari aboy qilib qo'yilgan. Demak, bu xonaga ham to'xtaladigan bo'lsak, adashmasam 4,5 metrga 3,5 yo 4 metrni tashkil qiladigan yotoqxona qismi edi. Endi esa koridorga qaytamiz va zinaning yonidagi mana bu yer joyda joylashgan sanozel xonalarini ham ko'rsatishga harakat qilamiz. To'g'rida bizda vanna xonasi bo'lsa, chap qo'limizda hojatxona joylashgan bo'ladi va undan tashqari mana bu joyda titan o'rnatilgan, ya'ni xonadonni issiq suv bilan ta'minlab turadigan qurilma gaz orqali ishlaydi. To'g'riga o'tganimizda mana shunaqangi dush xonasi, ya'ni vanna xonasi mavjud. Bu yerda ham mana isitishlik uchun radiatorlar o'rnatib qo'yilgan ekan. Chap qo'limizdagi xona bu hojatxona bo'ladi. Faqat bu yerda o'sha chorniy modelka holatida turibdi. Unitaz o'rnatilgan, ishlaydi, funksional. Bu yerda ham radiator bor, faqat kafel o'rnatsangiz bo'lgani. Yuqori qismlarida esa plastik qilib qo'yilgan tuynik o'rnatilgan, ya'ni havoni tortib olishi tuynuklar o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana bu joydan esa podvolga tushishlik mumkin, ya'ni mana bu yotoqxonaning osti podvol qilib qo'yilgan. Buni ham rasmlarini qoldirishga harakat qilamiz. Koridorda ko'rganingizdek, zinaning ostida ham radiatorlar o'rnatib qo'yilgan. Demak, birinchi qavatdagi hamma xonalarni ko'rsatgan bo'ldik. Bu yerda asosiy xona bitta katta mehmonxona, bitta yotoqxona va katta oshxona joylashgan bo'lib, bundan tashqari sanozel xonalari joylashgan. Endi esa zinapoyalar orqali ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Mana bu esa ikkinchi qavatning patolog qismi bo'ladi. Hozir zinapoyalar orqali ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Demak, ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda mana shunaqangi hol qismi bizni kutib turadi. Juda ham chiroyli qilib aboylar qilib qo'yilgan, televizor o'rnatishingiz uchun bu yerda stinkalar qilingan, undan tashqari patolog qismlari ham juda ham chiroyli formalarga ega. Hovliga qaragan ikkita derazalari mavjud va har bir derazaning ostida mana shunaqangi radiatorlar qilib qo'yilgan. Tushunarli, ikkinchi qavatga to'xtaladigan bo'lsak, ko'tarilganimizdan so'ng to'g'rida mana shunaqangi hol qismi bo'ladigan bo'lsa, chap qo'limizda bu yerda bitta kattakon zal, mehmonxona mavjud va ko'tarilganimizda o'ng qo'limizdagi mana bu xona esa bolalar yotoqxonasi yoki yotoqxona o'rnida ishlatishingiz mumkin bo'lgan xona. Atroflari aboy qilib qo'yilgan, ko'rib turganingizdek, ko'chaga qaragan derazalar o'rnatilgan va mana patolog qismlari ham juda ham ajoyib formalarga ega, tochni svetilliklar va qandil o'rnatsangiz bo'lgani. Bu yerda polda ham taxtadan foydalanilgan va undan tashqari eshiklar ham taxtadan qilingan. Endi esa hol qismiga qaytamiz va chap qo'ldagi mana shunaqangi kattakon bo'lgan zalni ham ko'rsatamiz. Demak, zalda ham derazalar o'rnatilgan, ya'ni hovliga qaragan derazalar va mana bu zalning kattaligi juda ham katta va keng zalga o'xshaydi. Agar u adashmayotgan bo'lsam, bu 12 metrni tashkil qilsa kerak va mana shunaqangi ajoyib bo'lgan patolog qismi. Atroflari aboy qilib qo'yilgan. Demak, bu xonada ham radiator o'rnatib qo'yilgan, qishki paytlari issiqxona bo'lib turadi va mana shunaqangi plastik romlar mavjud. Hozir hovli qismini yuqoridan ko'rsatmoqchimiz. Mana shunaqangi mahalla. Tushunarli. Narxlariga to'xtaladigan bo'lsak, bu xonadon hozir 72 ming dollarga baholanmoqda. 3,5 sotikdan iborat 6 xona. Xonalarni ko'rib turganingizdek, ta'mirlangan holatida va Xonobodda joylashgan, bu Toshkent viloyati Zangiota tumaniga tegishli Xonobodda joylashgan juda ham yaxshi mahalla. Demak, sizlar bilan Uzblog YouTube kanali va Kamina Qonchbek bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr.